Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 1-mart sanasida biz Farg'ona mashina bozoridamiz. Bittadan like bilan подписка ni bosib tursalaring, sizlar uchun eng zo'r bo'lgan nomer 1 bo'lgan mashinalar chaqiramiz. Cobaltni boshiga tavsiya qilishni xohlayman, sababi trekkerlar bor ekan, Malibu bor ekan akamizda. Ko'ringlar, tanlash imkoniyatiga egasizlar. Aka, nasiya yo'qmi? Bor. Bir ikki oyga nasiya bor. Barterlari bor. Barter bor, bank yo'q xolos. Gap yo'q. Bankka sotmaymiz. Gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin bas. Do'stlar, uka, bu qaysidan yurgani qanaqa? Bu Premier Plus 2024 yurgani 13 ming. Trekkerga ketadigan mahsulot hamma yo'lni qilib Hamma yo'q bo'lganmi aka? Balon, malon, RS облицовка, подножка, madножка, Gap yo'q. Tonirovka. Do'stlar, ko'ringlar, mashinamizga обязательно облицовка lari zo'r qo'yilgan, balonda muammo yo'q. Обязательно saka diskada, подножка lar заводской bo'ladi. Tonirovka ruxsatlari bor. Kimga shunaqa mashina kerak bo'lsa, akamiz aytishi bo'yicha ukam nasiya qilib beraveraman 1-2 oyga deyapti mana. Ko'ringlar. Обязательно lyukli bo'ladi. Aka, narxi nechi pul sotilishi aka? 18,5 so'rayapmiz, kelishdi. 18 500 dollar deyapsiz, kami bor. Malibumiz qanaqa aka? Bu 22 yurgan пробег i 84 ming, toza Premier. Premier. Bitta yangi yumshoq balon qo'yildi. 22. Do'stlar, Fullida. akamizda Instagrami bor, o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Jem Inamar aka, aka. O'zlaring nima qilasizlar? Instagramda? Aha, JM. Gap yo'q. Buni narxi nechi pul? Qaysisidan endi Bu motorlar? eng fulli 2.2 motor Premier. Nechi pul narxi aka? Buni 26 mingdan tushib beriladi. 26 ming dollardan do'stlar tushib berishadi. Toza Premier, Toza Premier. salonlari matviy holatda turibdi. Gap yo'q. Nima yuradi bu aka bu? Запаска lar tushmagan. Nima yuradi bu? Propan yo'q? Yo'q, benzinda. Bu ham sizdan. Yo'q, yo'q, narigisi Redline. Bu Redline sizdan. Nechi yili? Bu 25 13600 kilometr yurgan. 25 13600 kilometr yurgan. Bunga ham hamma yo'q qilingan. Hamma yo'q qilingan. Narxi nechi pul? Buni 19200 dan tushib beramiz. 19 200 dollardan tushib beradi. Sizda 3 ta mashina bor, a? O'rtoqlar, akamda 3 ta mashina bor ekan. Nexia 2 mi, Nexia 3 mi, Cobaltmi farqi yo'q. Barterlari bor. Narxini kelishtirib berishadi. Telefon nomer 90lik 90lik 581 581 95 00 95 00. 77lik Aha. 351 72 72. Shunaqa mashinalar bo'lsa olaverasizmi aka? Telefon qilishaversinmi sizga? O'rtoqlar, ikkala nomerga aloqaga chiqinglar. Akamizda shunaqa mahsulotlar bo'lsa, misol, mashinalar ham bo'lsa, o'zlari olishaveradi. Manzilimiz Rishtonda. Telefon qilaverasizlar. Trekker ishqibozlariga 23 Premier. Ko'ringlar o'rtoqlar. Краска si tozami aka? Yurgani qanaqa? 63 ming halol yurgan mana. Propanlari bor, yumshoq balonlari bor o'rtoqlar mana. Ko'ringlar. Mana. Mana o'rtoqlar. Aka, narxi nechi pul? 16 ming. 16 200 dollardan tushib berasiz. Nergis qanaqa aka? Bunisi ham 23 Premier, bu 70 ming. 23 Premier 70 ming yurgan. 70 ming. Uni ham propanlari bor. Propanlar hamma yoqda yo'q. Облицовка lar ham qo'yilgan ekan. Облицовка, подножка lar bor. Ash Pitnos bori kerak aka, qancha narxi? Buni 15 ming sakkiz. 15 800 dan tushib berasiz. Pitnos Pitnos unaqa katta emasmi aka? Yo'q, qanot uchun kichkinagina. Qanot uchli Pitnos bor, 15 800 dollardan tushib berasiz. Ozgina tushib beradi. Barterlar bor aka? Bor. Nexus 3larga barter qilaverasiz. Telefon nomer 91lik 91lik 654 654 47 47. 47 47 raqamlariga aloqaga chiqib, Premier ishqibozlariga do'stlar jo'natib qo'yasizlar mana. Ortdan ko'rinishlari. Qaysi generalda bo'ladi aka? Bo'ladi. Ikkalasi ham bo'laveradi. Mers 2022-yil ishlab chiqarilgan, holatlari zo'r. Kamida akamiz 3000 dollar tiqqanman deyapti. Mashinani ko'rib bahosini beraverasizlar. Avtomat коробка lukli variantlaridan tonirovka ruxsatlari bor. Yurgani qancha aka? 103 ming. 103 ming halol yurgan. Nima nimalari bor endi e'tiborga obunachilarga? Endi propan поколение propan qo'yganman 1200 dollarga qo'ydirdim. Aha. Mers полный комплектация ходовой larni qildirganman. To'rtta yumshoq balon qo'yganmiz. Yangi qo'yilgan. Yangi qo'yilgan. Tonirovkaga ruxsati bor, шумка qilingan. Poli chiqib Malibu bar qo'yilgan. Hammasi bo'lgan. Ha, hamma yo'q. Gap yo'q. Boringki 909 mana echiga pultlargacha qo'yilgan. Petnos qayerda aka? Пятно arqa kapotda ozgina пятно si bor. Holatlari yaxshi ekan-a? Holat o'ta a'lo. Buni просто так minib chiqdik, hali мойка poyka ijtimoiy. Mana shular qilingan. Aka, краска si точно ko'rsating endi qayerdaligini. Obunachilar точно hisob kitobini qilsin. Краска si mana shu yerda ozgina краска si. Mana shu yerda bor xolos. Aka, nechi pulga bermadingiz buni endi? 12 ming so'rashyapti. Bermayapsiz. Moshina purishlar so'rashyapti. Qo'shilsa, ha, foydalangani 12 ming dollar so'rayapti. Qo'shilsa berib yuboramiz. Навороtiga qarab turib, ishqiboz ko'p-da buni. O'rtoqlar, Nimalarga faralar. Mashinani ko'ringlar. Shuncha расход qilib qo'yibdi akamiz. 12 ming so'rashyapti ekan, berilmayapti. Agar краска si yo'q bo'lganda bu 12 yarimga ham berilmasdi. 13 ga ham bermasdi, Ha. краска si yo'q bo'lgan. Ozgina краска si. Telefon nomeri aka. Telefon nomer 91 073 70 70. Raqamlariga aloqaga chiqib do'stlar, Gentra ishqibozlarga jo'natib qo'yasizlar. Do'stlar, Premium Dehqondan 2023-yil ishlab chiqarilgan, краска si top toza avtomat коробка 4-paysi. 2 yevro aka, xudo xolasa. Avtomat. Nech pulga qilib berasiz yoki nech pul qilib berishdi aka? 10 500 dollardan do'stlar tushib beradi. Mashinani holatini ko'ryapsizlar. Dehqon bilan ishlaring bitadi, bitta odam bilan ishlaring bitadi o'rtoqlar buni. Yurgani 59 ming ekan aka. Полик, чехол lari, barlari hamma yo'g'i bor. Aka, nimada yuradi mashina? Поколение metallari bor. Mo telefon ham ichida ketadi hojbo. Yo'q, ketmaydimi? Поколение metallarigacha bor. O'rtoqlar, mana narxlar ham tushib qoldi, xudo xolasa. Rosa oladigan pet yeb qoldi. O'zi 3 oy oldin bittasiga olib berdim-da aka. 11,5 ga olib berdim 23 ta. Endi hozir narxi mana ancha tushib qolibdi. Поколение metallari bor, обязательно ABS konditsionerlari bor. Aka, jazmani oladigan bo'lib qolsa narsa yo'q, faqat naqd qilib berasizmi? Ha? Telefon nomeri. 95lik 667 33 15. Do'stlar, sizlar uchun iloji boricha tanlab-tanlab arzonlarni chiqaramiz. Mana shu mashina sotildi do'stlar, mana ko'ringlar. 19 140 ming yurgan. 8700 ga sotildimi aka? 8750 ga sotildi mana. 2019 yurgani halol ekan o'rtoqlar. Biz davom etamiz. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Saka diskasi bor, holatlari yaxshi, 20% краска si bor. Mexanika, ikkinchi paysan? Temir metallari bor aka. 386 ming yurgan, 6500 dan tushib berasiz. Ходовой lari yaxshi aka. Qani? Shuni bitta ko'rishchi. Mana o'rtoqlar. Metallari ham bor ekan. Oldin ochib yuboringchi aka. Uni чехол lari ham yo'q bor ekan o'rtoqlar. 5500 qilgan ekan akamiz, uzil kesil bermayman. Oltin tevasi deyapti. Yo oltidan tushib beraverasizmi aka? Sutlari yaxshi ekan ha? Ana abizlari. Konditsioner yo'qmi bunda? Gap yo'q. Generallar chiqadi. Dehqonchilik. Uchilgan. O'rtoqlar, dehqonchilik ekan, generallar chiqadi. Ma'qul kelsa, akamiz nomerini qoldiraman, telefon qilib aloqaga chiqarsa. Telefon nomeri 91lik 669 33 49 raqamlariga aloqaga chiqaringlar. 2022 yil ishlab chiqarilgan avtomat коробка. Yurgan пробег i 120 ming. 120 ming yurgan. 10 100 ga berilmadi aka. Qo'shilsa beriladi. Mashinada saka diskasi bor ekan, balonda holatlari yaxshi. Metanmi aka? Propan. Propanlari bor. Краска toza, рихтовка chi aka? Hali вмятина lari yo'q a? Mana o'rtoqlar. Kimgadir 22 kerak, kimgadir 23 kerak. Aka, naqd pulga sotamizmi? Variant yo'q. 10,5 dan tushib berasan ekan, narxini? Shunaqa? Telefon nomerini ayting. 90lik. 90lik. 832 832 57 57. 57 57 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Akamiz iltimos bilan bitta Nexia qo'shib qo'yaylik. Ayting yillarini. 18 Ravon. 18 Ravon avtomat. 320 ming yurgan, mexanika. Mexanika. Kapotni ustida краска bor, yuzaki. Uni eshigida bir qarich пятно bor pastida. Sotilish narxini aytingchi, aytilish emas. Sotilish narxini, magazin narxi 63 ga beramiz. 6300 dollarga do'stlar. Spark narxiga Yushlari zo'r. 2018. Kimga ma'qul kelsa olib ketinglar. Gen nima bo'ladi aka, gen? Любой документ. Xohlagan dokument bo'ladi. Mana o'rtoqlar. Запаска lari, домкрат, hamma yo'g'i bor. Домкрат lari hamma yo'g'i bor. Qani bitta ochingchi. Kalit ochiladimi? Nechi pul qilishdi o'zi aka buni? Buni 61 qilishdi. 61 qildi. Siz 2 dollar talashdingiz. Ha, endi Qo'shilsa beraverasiz aka. Bizniki aka, 1-2 so'm foydaga kelsa. Yaxshi aka. Olgan Bosish kerak. narximiz hamma yo'g'i aniq. Do'stlar, 6300 dollarga olib ketinglar. Aka, oldilari qanaqa, ichga o'tmaganmi? Yo'q, Kapotda ichiga yuzakimi? o'tmagan, butun, butun. Telefon nomeri 90lik 90lik 291 291 01 24. 01 24 a? Raqamlariga aloqaga chiqaringlar. 2020 yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Kapot bilan qanotda краска si bor ekan. Ha, kapotda yo'qmi? Eshikda, qanotda. Do'stlar, mana kapotda, kapotda deyman. Qanotda, eshikda bor ekan. Kapotda yo'q ekan. Yurgani qanaqa aka? 213 ming пробег da. Qanchaga berasiz? 8 ham tushirasizmi? Ana do'stlar. 8500 dollardan narxini tushib berish ekan. Eshik bilan qanotda краска bilan xolos ekan. Bag'lar o'tmagan. Mehan aka ikkinchi paytsa. ABS konditsionerlar bor. Qanchaga bermadingiz aka? 82 ga bermadi. 82 ga berilmadi. Gen bo'ladimi? Barter nasiya savdo? Kelishaveramiz. Telefon nomer. 90lik 775 87 87 87 raqamlariga aloqaga chiqing o'rtoqlar. Aka nima bo'ldi? Sotamizmi? Nech pulga? 6 mingdan baland. 6000 dan baland. Yillari ma'lumot 11. краска si. Aha. 300 ming yurgan. Краска si 10%. Aka nech pulga bermadingiz? 5800 ga bermadim. Bitta крыло da. Yo'q, Nomeringizni ayting aka. 94 891 0085. Do'stlar, avtomat коробка, dukli variantlardan. Kimga ma'qul kelsa bitta bosib olinglar, aloqaga chiqarasizlar. Aka sog' bo'lasiz. Yigirmani 5 mingga bermaysiz. Qancha yurgan? 95 ming yurgan. Bering hoji aka nima bo'ldi endi? Bermayaptilar. Qancha siz nech pul deyapsiz o'zi? 5 ming beraman desam bag'riylikka oxiri deyaptilar. Ha, endi tirishlik ekan, chicha qo'shing. Mana chiqishga olaman. Ha, bag'i ham bor. 5 ming. Rahmat. Qancha yurgan hoji aka? 95. 90 ming. Краска toza. Bir qarish. Bir qarish. Ha, пятно bor. Shuncha пятно. Hoji akam yaxshi mashina olishadi. Lampaga solingan. Ko'ringlar o'rtoqlar. Biz Cobaltda davom etamiz do'stlar. Hop, mentalni olamiz. Do'stlar, 1800 yurgan 12 ming dollarga kirdi, qo'shilsa beraveradi. Aka, pachka bu, ha? Yurmaganmi? 25. 25. Telefon nomeri aka. 93lik. 374 90 89. Do'stlar, kimga yangi mashina kerak bo'lsa, Nolovka minaman degan akalarga bitta jo'natib yuborasizlar. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Abezlari bormi, konditsioneri bormi? Yo'q, birinchi payt. Birinchi paytsami? Aka, qanchaga bermadingiz buni? 5300 ga berilmadi. 5300 ga Spark pulga ya? Qanchaga beraverasiz buni? 5,5 ming chipcha qo'shilsa beraveramiz. 5,5 qo'shilsa beriladi. Mana o'rtoqlar, kimga qora Lacetti kerak bo'lsa, akamiz nomerini qoldiramiz. Aka, nomer qoldiraylik. Yillarini aytib yuboring. 2013. Aha. Краска orqa крыло bilan Qanchaga bagajda. beramiz? 6,5 ming. Telefon nomer. 90lik 849 9807. Raqamlarga aloqaga chiqinglar. Aka, buni endi obunachilarga qanchaga beramiz aka? Rishtonni mashinasimi aka bu? 5300 ga qo'shilsa berasiz. Siz nomingizdan chiqsa beraveramiz. 425 ming yurgan. 425 ming. Do'stlar, kommentariyada fikrlaringizni yozinglarchi. 5,5 mingga Cobalt olgan yaxshimi yoki Sparkni bosgan yaxshimi? Nima deysiz o'rtoqlar? Akamiz nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqasizlar. Yili nechi? Qanchaga beramiz? 9 mingdan ozgina Telefon nomer. Telefon nomer 94 015 0046. Raqamlarga aloqaga chiqinglar. Cobaltga kimga ma'qul kelsa 5,5 ming berasizmi aka buni? 5,5 ming beramiz. Qo'shilsa berasiz. 5,5 ming beraverasiz. Telefon nomer. 94lik 393 0070. Aka, general chiqadimi? Chiqadi. Nasiya qilib beralasizmi? 3 ming puli bor, bir oyga, 2 oyga. Kelishamiz. Qilib beraverasizmi aka? Telefon nomerini aytingiz, a? Shunga aloqaga tushaversin. O'rtoqlar, yana boshqa mashina yo'qmi? Shu kelasiz. Buni yili necha aka? 25. 25 mi? Style. Qancha yurgan aka bu? Aka yurgani? 35 ming yurgan. 35 ming yurgan. Aha. Qo'liga bor, tayyor. Aka buni narxini necha pul qilib beramiz? 12200 dan ozgina xayri bor. Bu ham variantga 8 ming pul borga chiqaradi, 2 oyga. Faqat shatirga. 15 kun bir oy. Ha, 15 kunga bor. Endi Gap yo'q. normallik. Telefon nomeri. 94lik 393 0070. Buni рихтовка lari ham yo'qmi aka? Hali qirilgan miyatinlari yo'q, ha? Gap yo'q. Ikkalasi ham generali chiqadi. Uchalasi ham. Lacetti ham sizdanmi? Yili nechi buni aka? Lasettining yili 2009, 2009. 1 10, Aha. краска top toza. Yo'q. Ha, top toza. 240 yurgan, 4 yumshoq balon, 4 ta обшивка, magnitofon Gentra, Malibu rul, konditsionerlari pechat, полный отсек lari zo'r, лобовой. O'sha raqamga aloqaga chiqasizga? O'sha raqamga aloqaga chiqishaveradi. Gap yo'q. O'rtoqlar, kimga ma'qul kelsa, 3 ta mashina bor ekan. Akamiz o'zi Rishtondan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Qani? Ayting yillarini aka. 21 aka. Aha. 21 107 ming yurgan. Qora. Краска si aka? Bitta сапожок ida bor. Avtomatmi? Avtomat. 2021. 107 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Sapachoyda bor. Sapachoyda bor. Qanchaga bermadingiz, aka? Yo, savdo nima qilishgani yo'q hali. Qanchaga beramiz obunachilarga? Beraveramiz. Qancha ayting narxini? 11 200 dan o'tib beramiz, aka. 11 ming 200. 200 dan. Nergisi aka? Oqa. Narigisi 21 168 ming yurgan. Toza. 21 168 ming yurgan, toza, oppoq avtomat korobka. U narxi necha pul, aka? Uni narxini 10,5 ming o'tib berasiz. 400 dan ham o'tib. 10 400 o'tib berasiz. Buni, aka. Ikkalasini ham ABS konditsionerlari bor. Barterlar ham bor. Bor, xudo xohlasa. Aka, necha puldan qaytyapti? Yangimi, aka? 12 ga sotilyapti. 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 O, sotsak Matizlari bor ekan, matizini ko'raylikchi. Gap yo'q. Qancha yurgan, aka? 11 ming yurgan. 11 ming yurgan. 12 ming dollarga, do'stlar. 25. Gazi bor. Gazi ham bormi, aka? Поколение propani bor. Nomeringiz aytib ketaveruvchi, если aka, nima bo'lsa. Mabodo sotilmasa, 88lik. 627 99 77. O'rtoqlar, bir oy oldin 12,5 ga sotilib turgan mashinani 12 ming dollarga olib ketinglar. Hamma yo'g'i tayyor mashina mana. Midnight. Midnight, ha? Midnight o'zi diska kuni turibdi. Haqiqisi. Telefon nomer, aka. Telefon nomer. 90lik 513 00 75 ga. Raqamlariga aloqaga tushish. Nima gap, aka? Naqd pulga nechi pul? Aka, nechi pulga sotamiz? Nechiga? 9200. Ma'lumot bering tezda. Hop, 22 124 ming Telefon yurgan, nomeri. kraskalari toza. Telefon nomeri. 99lik 536 14 55. Raqamlariga aloqaga chiqinglar. Hoji aka, berib yuboramizmi? Nechi pulga berib yuboramiz? 12 dan o'tib beramiz, aka. Yillari nechi? 25. Aha, qancha yurgan? 35 ming Telefon yurgan. 99lik 787 85 00. Raqamlariga aloqaga chiqing, o'rtoqlar. Endi aytishi bo'yicha Aka, nechi pulga berib yuboramiz, hol aka? Aka, nechi pulga, ma'lumot berib yuboring endi. 8750 ga bo'lib ketdi. Yillari nechi? 19. 19. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ya, mana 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 shu Farruxbek bo'ladi, Farruxbek. Farruxbek. Aka, sotiladimi Nexia uchimiz? Bunisini bilmayman, narigi Nerigi sotilasizmi? Ha, mayli. Keyin safar. Nechi pul, aka? Yillari nechi? YouTube'dan chiqadi. Keyin u sotilgandan keyin. Ha, bo'pti, narxini bilib qo'yishmi aka? 11 300. Yillari 25 mi, aka? 23. 23. 7 ming yurganmi? Ana, o'rtoqlar, 7 ming yurgan mashina. Aka, Nexia uchimiz sotildimi, aka? Qanchaga beramiz? Egasi oldida. Xo'p, bo'la. 2023-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Aka, nasiyaga beriladimi? Yo'q. Nasiyaga beramiz 10 ming puli bo'lsa, aka. 10 ming pul bo'lsa, narxi nechi pul buni? Naqdga, aka, hop, 12,5 ming kam bor deyapmiz. Yurgani halol, aka. Ya, обязательно, aka. Gap yo'q. O'rtoqlar, kimga Gentrani oq kerak bo'lsa, mana без люк. Lyukini ham, aka, 40 qo'yib beraveramiz, aka, esichi. Ha, lyukini kerak bo'lsa 40 qo'yib beraverasiz. Ha, panorama qilib trekkernikidan qo'yib beraveramiz. Telefon nomer 94 94lik 396 396 41 44. 41 44 raqamlariga aloqaga chiqinglar. 2018-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka, 201 ming yurgan, yangi balon, saka diskasi bor. 3 ta detalda kichkina пятно lari bor ekan. Necha pulga beriladi, aka, bu? Qanchaga berasiz? Narxi? 8 yarimda tushirasizmi? 8 yarimda tushiramiz deyapti. So'raverasizlar, do'stlar. Mana mashina holatlari. Avtomat korobka kimga kerak bo'lsa, do'stlar. Mana holatlari. Aka, nomeringizni ayting. 91lik 201 22 25. 22 25, ha? Raqamlariga aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotni olaverasizlar, do'stlar. Hoji aka, nechi pulga beraveramiz buni? Yillar nechi? 19. Nomeringizni aytib ketasizmi? Hozir. To'xtang. 19, toza, 152 ming yurgan, ikkinchi paytsa, aka, ABS konditsionerlar bor. Qanchaga beraveramiz, aka? 7,5 bo'lsa beraveramiz. Bo'ldi, telefon nomer. 93lik 645 72 30. Raqamlariga aloqaga chiqing, o'rtoqlar. Qora aka, bir nomerini eskatgan endi, bu telefon nechi yillari? 23 ga 24. Qanchaga berasiz? 74 ming yurgan. Sotildi 10 mingga. 10 mingga sotildimi? Gap yo'q. Do'stlar, 10 ming dollarga sotildi. 2023 ga 24. Ranglari ham chiroyli ekan. 2020-yil ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. 177 ming halol yurgan. Ikkinchi paysi. ABS konditsionerlari bor. Bor. Hoji, bu nechi pulga bermadingiz buni? 7,5 bor aytyapmiz. 7,5 mingdan tushib beradi, do'stlar. Qaranglar, 8,5 mingdan bas. 7,5 mingdan 2020 kraskasi tozani tushib berishadi o'rtoqlar. Ko'ringlar holatlarini. Kimga ma'qul kelsa, ma'qul kelsa olib ketasizlar. Hojibom nomerini qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Ayting nomerni. 91 652 08 85. Oltarligisiz, tamom. Oltar mashinasi general qilib berasiz. Qilib beramiz. Gap yo'q.